mehrisini olmaganlar bor. Hozir ular har yoqda yurishibdi g'or. Men unday farzandlardan or qilaman or. Sizga etsam do'stlarim, onalarni e'zozlang. Ona degan buyuk zotni avaylab eslang. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum siz kuzatgan kuzatuvchilar. Surpriz tabriklar agentligi yana bir galdagi baxtli xonadonga quvonchlar ulash maqsadida farzandlari Dilmurod akamiz, Elmurod akamiz va qolaversa opajonlari 3 farzandlar nomlari Mehribon valida, validay muhtaramalari onajonlari Zuhraxon onamiz bugun baxtli kunlari ko'ngillarini ko'taramiz. A'lo bo'ladi. Muhabbatdan so'z ochsangiz onadan boshlang. Chunki onasini sevmaydigan insonning muhabbati yolg'on bo'ladi. Onajon, siz yozib bo'lmas, gapirib bo'lmas muhabbatsiz. Sizning mehringiz oqib turgan daryoga o'xshaydi, ona. Kamaymaydigan, to'xtamaydigan mehr sizning mehringiz. Yo'q, adashdim onajon. Daryo emas, poyoni yo'q ummonga o'xshaydi mehringiz. Odamlarning barchasi oddiy suv, siz esa qalbim rohatsiz. Zamzamimsiz onajon. Shodliklarim sig'may ketsa tanamga, bolamda yakirib kelsa xonamga. Farishtaga o'xshar deyman, aslida farishtalar o'xshar mening onamga. Ming donodan o'tib tushar zehni bor, dunyolarga yetib ortar mehri bor. Allasida o'zgacha bir sehri bor. Farishtaga o'xshar deyman, aslida farishtalar o'xshar mening onamga. Assalomu alaykum Zuhraxona, bugungi baxtli kunlaringiz, shukrona kunlaringiz, savola topgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Farzandlaringizni, o'g'illaringizni, qizlaringizni va qolaversa tog'ammo baxtlariga sog' bo'ling. Birgalikda qo'shiq qarish nasib qilsin. Ilohim 100 yoshlarga kirik, 90lar bilan to'qnashib yurish, 100lar bilan yuzlashib yurish nasib qilsin. Kelar mana shu vaqtlarga, mana shu tug'ilgan kunlaringizga, mana shunday chiroyli liboslarda, hoji liboslarda, Allohning baytlarida otam bilan birgalikda tug'ilgan kunlaringizni nishonlash nasib qilsin. Bugun farzandlaringiz Elmurod akam, musofir yurtda yurgan Dilmurod akam va qolaversa qizingizni nomidan, kelinlaringiz, nabiralaringiz, hamma-hammalarning nomlaridan bugungi baxtli kunlaringizni tabriklayman. Ilohim dunyo turguncha turing onajon. Kutilmagan surpriz bo'ldi. Qolgan guldastlarni farzandlaringiz nomlaridan qabul qilasiz onajon. Keling, davrimizga. Salomat yuring onajon, hech qachon kasal bo'lmang. Aka tabriklab qo'yasiz. Onajonim mehribonim o'zingiz. Sizga atab uy uzilib she'r yozmoqda o'g'lingiz. Sizga atab she'r yozsam-da onajonim mehribonim, meni qo'ying qalamda hayajondir hayajon. Onasini, duosini, mehrisini olmaganlar bor. Hozir ular har yoqda yurishibdi g'or. Men unday farzandlardan or qilaman or. Sizga etsam do'stlarim, onalarni e'zozlang. Ona degan buyuk zotni avaylab eslang. Doimo meni baxtimga sog'-salomat bo'lib, 90 bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashib, bizni baxtimizga, opamni baxtiga, hammani baxtiga sog'-salomat bo'lib, doimo yuzidan kulgu, hech nazaringizdan tabassum arimasin. Baxtimga sog' bo'ling onajon. Sizni yaxshi ko'raman. Baba keling davramizga. Keling, bugun xursandchilik, keling, esdalik bo'la, keling vadi markazimizga. Onamni bugungi baxtli kunlar bilan, shukrona kunlar bilan tabriklab qo'yasiz, esdalik bo'lib qoladi ota. Marhamat. Sizingiz qo'rqib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Baxtingizga sog' bo'ling. Yashang, onam oldilariga turib oling. Bemor bo'lsa agar uzot titroq bosar tanamni. Robbim ayla ehtiyot, hech qachon xasta qilma otamni. Xasta qilma olamni, farzandlar bor bo'lsa agar uzoq strok bosar tanamni, Robbim ayla ehtiyot, xasta qilma olamni. Ularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. O'tiraman ey tangrim, xasta qilma olamni, onajonim,
sindir armonlarga to'lmasin hech ko'ngil omadimni qaray hadya etdi taqdir yosh kunlar yaqin kelib qoldi ona ko'zlarimiz dardli yoshga to'lgan edi dilda tashvish jonimizdan o'tgan edi yurak sho'rlik barchasiga ko'ngan edi yosh kunlar yaqin kelib qoldi ona hammasi sizni borligingiz ona hammasi sizni duoyingiz ona baxtimga omon bo'ling xasta bo'lmay ona jonim onam Vaqtingiz muborak bo'lsin ona. Farzandlaringizni o'zlarini kamtar ona mana shunday chiroyli sovg'alarni, surprizlarni ko'p bundada qabul qilasiz. Bugun sizni xursand qilish uchun ertaga tong sahardan bir telefon olamiz. Onajonimni baxtli kunlarda, shukrona kunlarda hammanikidan boshqacha qilib tabriklayvering. Onam xursand bo'lsinlar, onam duo qilsinlar. Onajonni juda ham yaxshi ko'raman deya qayta-qayta ta'kidladi. Bularni baxtiga siz sog' bo'ling. Hech qachon kasal bo'lmang. Har bir farzand uchun albatta onasini baxti kerak, onasini shodliklari kerak. Kutilmagan surpriz bo'ldi, onajon. Hoz so'z o'zingizga beraman, nimadir deb qo'ying, ona. Buni sira xayolimga kelgani yo'q edi. Voy, nima kiyinib olasiz, ayjon? Kiyinmang dedi. Kiyinib oldim, o'g'lim bugun tug'ilgan kunim ekan, kuyovlarim keladi, qizlarim keladi. Nima bo'lganda xursand bo'lib yuruvdim-da. Bunisini kutmagandingiz-da? Yo'q, hech qachon bunisini kutmagan edim. Bolam hamisha baxtimda sog' bo'lsin. Sizga ketgan murojaatimda uzoq bo'lsin. Qayta yurgan tanjam sog' bo'lsin. Yigit qurinlar qo'llab-quvvatlasin, tanjonlari sog' bo'lsin. Oldimda bo'lganda boshqacha bo'lar edi. Har kuni sizga o'xshagan samimiy mehribon onajonlarimni ko'ngillarini ko'tarib yuraman-da. YouTube'da surpriz loyihasi biz sahifamiz. Ana shu surpriz loyihasidagi eng baxtli qatorni, eng baxtli onalarni qatorida bugundan boshlab siz ham joy oldingiz onajon. Ilohim har bir farzandni baxtiga onajonlari sog' bo'lsin. Bugun men farzandingizdan juda ham xursand bo'ldim. Mana shunday beg'ubor, mehribon onajon, sizni men bugun tabriklab turganimdan boshim osmonga yetdi. Sizning onalarim ko'paysin. Ilohim 100 yoshlarga kiring. 100 yoshli yubiley to'yi. O'zi shundoq ham chiroylisiz. 100 yoshli yubiley to'ylaringizda ham kelib xizmatlaringizni qilish menga ham nasib qilsin. Farzandlaringizni, nabiralaringizni baxtu kamolini ko'ring. Men Xudoga behisob shukr aytamanki, chunki Xudo mana shunday qilib har kuni sizga o'xshagan go'zal onajonlarimni tabriklab ko'ngillarni ko'tarib yuramiz. Qiladigan ishlarimizdan har doim faxrlanamiz va yaxshi ko'ramiz, sevamiz ishimizni. Ilohim 100 yoshlarga kiring. Har bir farzand uchun dunyodagi eng go'zal ayol albatta bu o'zini onasi bo'lar ekan. Ilohim mana shu go'zalliklaringizga hech qachon ko'zlar tegmasin onajon. Onalarning eng go'zali man onam deb bir marta ta'kidlagandilar. Hozir hozir shunga moslab qo'shiq topib kelganmiz sizga. Onalarning eng go'zali mani onam, onalarning eng go'zali onalarning eng go'zali mani onam, mani onam ko'zga suray yuzlarni jonim onam, jonim onam onalarning eng go'zali mani onam, mani onam ko'zga suray yuzlarni jonim onam, jonim onam so'zlari durdonagina bittayi bir donagina so'zlari durdonagina bittayi bir donagina boshimda bir onagina jonim onam, jonim onam boshimda bir onagina jonim onam, jonim onam onalarning eng go'zali mani ona dey mani ona so'zlari bir dona giram jonim onam jonim onam onalarning eng go'zali mani ona dey mani ona so'zlari bir dona giram jonim onam jonim onam ey duo bilan siylaganim sira azar bir
İlahım 19 yaşınızda hem gelip tebrikler biz gelin nasıl sana can. Her doyum bulan dua kibirin. İtibariyle merkezde sürpriz layıkası gitleri buluştu. Kımmetliği vaktiyle okuyumuz için bin varızı soruyumuz. Bugünkü baktik klasmanı yeni bir var için çili yüreğimizden tebrikliyimiz. İstelik resimler gibi kurulup.